Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz azizlar. Bugun sizga yuz uchun niqob tayyorlab ko'rsataman. Bu niqobimiz yuzdagi muammolarni bartaraf qiladi, yuzni oziqlantiradi, hozir ayniqsa kuz vaqti. Buni faslni hamma vaqtda qilish mumkin. Yuzni tiniq mayin qiladi, yuzdagi ajinlarni tekislaydi. Maskamizni tayyorlashni boshlaymiz. Maskamiz uchun bir dona sabzi va glitserin kerak. İkide mahsulot kerak, glitserin ajinlarni tekislaydi, yoshartirishga terini ishlatamiz. Treshinilar bo'lsa, qo'lda, oyoqda mana shu glitserindan foydalanishimiz mumkin. Bir dona sabzidan foydalanamiz. Sabzi ham juda ham vitaminlarga boy. Sabzida azizlar A vitamin bor. Mana shu A vitamin teri uchun juda ham foydali. Maskamizni tayyorlashni boshlaymiz. Bu uchun birinchi sabzini maydalab olishimiz kerak. Oddiy vilka yordamida maydalasangiz bo'ladi. Menda blender bor, osongina. Pyure shaklida qilib maydalab olamiz. Mana azizlar maydalab oldik, yaxshilab. Ko'rayotganingizdek, mana shunday pyure shaklida maydalab oldik. Endi bizga glitserin kerak, 1 gram. Mana 1 gram glitserin tortib oldim. Solamiz maskamizga, aralashtiramiz ikkita mahsulotni yaxshilab. Bu aralashmani keyin toza yuzimizga foydalanamiz azizlar. Buni yuzimizga qanday surtamiz? Hozir sizga ozgina miqdorda surtib ko'rsataman. Yuz terisiga mana shunday qilib hamma joyiga surtib chiqasiz. Mana shunday qilib. Qo'limga ozginasini surtib ko'rsatayapman. Men o'zim hozir yuzimga surtaman. Mana shunday qilib yuzga ishlatasiz. Sabzini qirg'ichni mayda tomonida maydalashingiz ham mumkin. Mayda tomonida ham mayda bo'lib shu shaklda bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek mana shunday foydalanamiz. Albatta bu usuldan keyin siz o'zingiz teringizga mos keladigan kremlardan foydalanasiz. Buni haftada 2 marta foydalanishingiz mumkin. Yilning hamma faslida foydalanish mumkin. Bahorda, yozda, kuz, qishda ham foydalanish mumkin. Teriga ziyoni yo'q, aksincha terini juda ham yaxshi oziqlantirib, ajinlarni tekislaydi azizlar. Tavsiya qilaman, foydalanib ko'ring azizlar. Bir kishi so'ragandi, qanaqa kremlardan foydalanish mumkin deb. Sizga hozir bitta kremni tavsiya qilaman. Men o'zim hozir shundan foydalanyapman. Mana shunaqa AE vitamin tavsiya qilaman. Hozir o'zim olib ishlatyapman. Yapman bundan. Yuzdagi charchoqlarni oladi, stressdan keyingi, mana yozib qo'ygan snимает следы усталости и стресса deb yozib qo'yibdi. Содержит антиоксиданты, повышает эластичность кожи deb yozib qo'yibdi. AE vitamin juda ham yuz uchun yaxshi, yuzni oziqlantiradi. Bundan tashqari vitaminlar bilan ta'minlaydi. Teri tez qarishini, har xil muammolar kelib chiqishining oldini oladi azizlar. Tavsiya qilaman, hozir o'zim ishlatyapman. Kunda 2 marta teriga surtiladi, qo'lga, yuzga, teriga surtiladi. Mana способ применения. Крем предназначен для ухода за кожей лица, руки и тела. Крем наносит на предварительно очищенную кожу 2 раз в сутки deb yozib qo'yibdi. Mana qanday ishlatilishi. Bu AE vitaminli kremni qayerdan olishingiz mumkin? Aptekada sotiladi, kosmetika magazinlarida sotiladi. Hamma joyda bor, topishingiz mumkin. So'raganlar bor edi, shu uchun aytib o'tib ketyapman. Bundan tashqari, ko'p yigitlarimiz so'raydi. Qo'l, oyoq yorilib, treshni bo'lganda yorilib ketadi. Yorilishlar ayniqsa sovuq vaqti, kuz, qish vaqti ko'pincha yigitlarda ko'p mana shunaqa muammolar bo'ladi, chunki yigitlarimiz ishlaydi, korobka ko'taradi, qo'li faqat harakatda bo'ladi. Buni oqibatida qo'llar mana shu tirnoqni yonlari treshni bo'lib yorilib ketadi. Mana shu vaqtlari azizlar mana shu glitserinni tavsiya qilaman. Glitserinni har kuni 2-3 marta qo'lingizga, bundan tashqari oyoqda yorug'lar bo'lsa, yorug'larga ham surtib qo'ysangiz juda yaxshi yumshatadi. Treshni bo'lgan joylarni, yaralarni tezda bitqizib davolaydi azizlar. Tavsiya qilaman glitserin. Aptekadan olishingiz mumkin. To'lib yotibdi hamma joyda. Arzongina narxi qimmat emas. Hamisha men sizlarga arzon, budjetni effekt beradigan narsalarni ko'rsataman azizlar. Tavsiya qilaman mana shunday foydalanib bu muammolardan qutulishingiz mumkin. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, hamisha foydali videolarni ko'rib borish uchun obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Sizga hamisha yangi videolar kelib turadi azizlar. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'lomat bo'ling.